Men Yo'ldosh Mirzayev shu yoshligimdan kitob berib qo'yganman. Shu 13-14 yoshlarimdan kitob o'qish, yozish, chizish mening eng yaxshi kasbim edi. Agar bironta shaharga, rayonga borsam, mening birinchi ishim kitob do'koniga kirish edi. Kitob do'koniga kirib, mana shunday kitob olardim. Orada bir 10 yildan oshiqroq shu ma'rif sohasida ishladim. Maktabda o'qituvchi, til adabiyot muallimi, maktabning zovuchi, ilm bo'limida direktor ishladim. Undan keyin Xo'jaliqning partkomi, muovin raisga, рабочком ishlar raisi, rais ishlarni bajarib kelganman. Mana shu ishlar bilan ishlab, keyin bir nafaqaga chiqdim. Nafaqa chiqsam ham meni shu kitob yig'ish, kitob o'qish haydamdan ko'tarilmaydi. Doim kitob o'qiyman. Nafaqada bo'lsam ham bir soat ham bir vaqt berib turmaydi. Faqat kitob o'qiyman, yozaman. Shunga qadar mening masalan 20 kitobim chiqqan. Hozirgi paytda yoshim ham 80 yaqinlashib qoldi. Lekin shu kitob o'qish chanda qilmayman. Albatta o'qiyman. Birov yarim kelsa ham kitob o'qish tavsiya qilaman. Qo'lga kitob beraman o'qing deb. Hozirgi kunda mening shu Mo'jaz kitobxonamda 10 mingga yaqin kitob bor, 10 mingga yaqin. Bular masalan adabiyot, tarix, siyosat, katta-katta shoir yozuvchilarning asarlaridan juda-juda ko'p. Men saqlab qo'yganman. Bular mening hobbim. Men hayotimning hammasini shu kitob o'qishga bag'ishlaganman. Haqiqatdan ham mana keyingi paytda bizning mintaqalarimizda kitob o'qish, yoshlar kitob o'qish kamayib boryapti nazarimda. Ko'p yoshlarimiz e'tibor bermay shu telefon degan narsa berilib qolganda, bunda internet ham bor, Instagram bor, Facebook, hamma illatlar bor. Kam ko'rish kerak buni. Har bir xonadonda men aytganimdek bitta kutubxona bo'lishi kerak mo'jazgina. Hech bo'lmaganda ham bir 500 000 kitob bo'lishi kerak. Kitob o'zida o'ziga bolalarga meros qoladi, o'rganadi, o'rganishadi, ukalari o'qishadi. Biz bolalarimizni, yoshlarimizni mana shu narsaga yo'naltishimiz kerak. O'rganish kerak. Ota-onalar qat'iy talab, e'tibor berish kerak, talab qilish.